40 haftalik homiladorman deb tug'ruq muddatimdan o'tib ketyapman. Nima qilish kerak? Degan savollar juda ham ko'plab keladi. O'zi aslida muddatdagi tug'ruq 38-42 hafta ichida hisoblanishi mumkin. Lekin siz bemalol 41 haftagacha kutishingiz mumkin. 41 haftagacha tug'ruqingiz kelmadimi? Unda siz Doppler tekshiruvdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Bu nima uchun qilinadi? Doppler tekshiruvida homilani holati tekshirish kerak bo'ladi. Suvlarini miqdori, o'qiga o'ralgan, o'ralmaganini. Undan keyin esa tug'ruq yo'llari ko'rilib, keyin sizni agar dardingiz kelmasa, dard chaqirilishi mumkin. Ungacha esa bemalol bexavotir 41 haftagacha kutish kerak. Ko'pchilik bilasizmi, 40 hafta bo'ldi, tez meni dardimni chaqirish kerak deb yugurib kelishadi. Lekin bilasizmi, bu bolaga zarar hisoblanadi. Chunki o'zini tabiiy tug'ruqni dominantasi boshlanmaguncha chaqirilgan dard homila uchun zararli hisoblanishi va xavf tug'dirishi mumkin. Siz esa necha haftada tuqqansiz? Izohlarda yozib qoldiring.